Uylanma. Xohlaysanmi? Abitda turgan, tuni bilan ko'chada yurgan, bo'ydoqlikning gashtini surgan, uylanmagan yosh turib ukam. Gap otasan go'zal qizlarga, labi gilos, anor yuzlarga, ko'p keraksan hali bizlarga, uylanmagan yosh turib ukam. Yor chaladi quloqingga nay, egovlaydi asabing tinmay. İzlamaysan qishda qulupnay, uylanmagin yosh turib ukam. Qizg'onadi, ko'ngli to'lmaydi. Bir urushsa shashti so'lmaydi. Eng qizig'i qaynang bo'lmaydi, uylanmagin yosh turib ukam. Yoqangda kir bo'lsa mayli deb. Jimmiz yigitlik tufayli deb. Faqat yalmog'izni layli deb, uylanmagin yosh turib ukam. Choyxonada oshlayman desang, qo'rqmay qadam tashlayman desang, sal uzoqroq yashayman desang, uylanmagin yosh turib ukam.